Assalomu alaykum. Bugungi bizni miriqib kutayotgan Unationni sog'inib, videolarini kutib, bir ichidan qimtinib o'tirgan hurmatli o'quvchilar, yoshlar, o'qituvchilar va hurmatli ustozlar. Rahmat, salomatmisiz? Biz yaxshimiz, sizchi? Demak, bugungi mavzumiz o'tgan mavzuda biz gaplashdik siz bilan past continuous haqida. Bugun sizlar bilan future continuous haqida gaplashamiz. Future continuousning o'zbekcha ma'nosi men ertaga ertalab soat 9'da choy ichayotgan bo'laman deb tarjima qilinadi. Demak, sizni future continuousning formulasidan tanishtiraman. Mana marhamat. Demak, bunda darak shaklida formulamiz quyidagicha bo'ladi. Subject will be shall be Weber webnol ing from 8 a.m. to 10 a.m. tomorrow. AM degani demak bilasizlar after midnight degani ertalabligini nazarda tutadi. Ertalabki 8, 10 ham nima ekan? Ertalabki 10 ekan. Weber bu go, ya'ni noto'g'ri fe'llarning birinchi jadvali, Webnol bu nima? To'g'ri fe'llar. Demak, pastga tushamiz, signal words'lar. Bular mana aniq vaqti ko'rsatilishi kerak payt ravishlarida. Demak, at 10 o'clock tomorrow, at this time next year, bu vaqt o'tgan yili degani. At 9 a.m. tomorrow va hokazo ularga o'tsak, misollarga o'tsak. I will be doing my homework at 9 a.m. tomorrow. Men ertaga ertalab soat 9'da nima? Uyga vasamni qilayotgan bo'laman. Lola will be driving a car from 3 p.m. to 4 p.m. tomorrow. Lola ertaga soat 3'dan 4'gacha mashina haydayotgan bo'ladi. So'roq shaklida will bilan shall'ni oldinga chiqadi. Mana formulasini sizga ko'rsatamiz. Will shall plus subject plus be plus Weber webnol ing from 8 a.m. to 9 a.m. tomorrow. Will you be playing tennis at 8 a.m. tomorrow? Ertaga soat sen ertalab soat 8'da tennis o'ynayotgan bo'lasanmi? Will you be having dinner at 7 p.m. tomorrow? Ertaga sen kech soat 7'da kechki ovqatni yeyotgan bo'lasanmi? Inkor shaklida esa ma'nosi do'stlar, men ertaga soat 8'da futbol o'ynayotgan bo'lmayman deb tarjima qilinadi. Mana uning formulasi subject plus will not be, shall not be, web ing from 8 a.m. to 10 a.m. tomorrow. Ya'ni qisqatmasi will not be, won't be ga aylanib ketadi, shall not be, shan't be ga aylanib ketadi. Misollar uchun sizlarga beramiz. I will not be watching TV at this time next week. Men kelasi hafta mana shu vaqtda televizor ko'rmayotgan bo'laman deb tarjima qilinadi. Demak, Kamola will not be reading a book tomorrow afternoon. Kamola ertaga tush paytida kitob o'qimayotgan bo'ladi, do'stlar. Rahmat, sog'-salomat bo'lingizlar. Mana bu future continuousning formulasi edi. Bu bo'yicha sizlar uyga vazifa qilishlaringizni biz ham talab, ham taklif berib qolamiz, do'stlar, sizlarga. Bizni videolarimiz ko'rib bo'lgandan keyin hech bo'lmasa qo'lingizga daftar oling va o'sha tushuntirgan darak, so'roq, inkor shakli bo'yicha gaplar tuzing. Qizil merfi va ko'k merfi asosiy qo'llanmalarimiz hisoblanadi general Englishda. Undan so'ng bir nechta IELTS, pre-IELTS o'tganingizdan keyin pre-IELTS va IELTS bo'yicha kitoblarimiz bor. Sizlar shulardan unumli foydalanib, to'g'ri o'zingizga maqsadlar qo'yishingizni biz juda ham istab qolamiz. Sizlar bilan Unation IELTS team bo'ldi. Rahmat, sog'-salomat bo'lingizlar. Keyingi uchrashuvlarda ko'rishguncha.